Ko'pchilik akalarimiz bizdan to'lov usullarimiz haqida ko'proq savol berishadi. Bizni do'konimizda to'lov usullarimiz faqat naqd pulga bo'ladi hamda narxlar 25 million so'mdan 400 million so'mgacha texnikalarimiz do'konimizda mavjud, akalar. Xo'sh, lizing to'lov usullari bor, akalar. Lizing to'lov usullari faqat yuridik shaxslarga bo'ladi. И keyin jismoniy shaxslarga faqat naqd to'lov usullari bor. Xo'sh, kredit yoki nasiya bo'lib to'lash yo'q, akalar, faqat naqd pulga 25 million so'mdan 400 million so'mgacha bo'lgan har xil turdagi texnikalarimizni xarid qilishlari mumkin, akalar. Do'konimizda 25, 18 ot kuchidan 100 ot kuchigacha bo'lgan har xil turdagi texnikalarimiz mavjud. Batafsil va to'liq ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, narxlari qiziq bo'lsa, telefon raqamlarimizni yozib qoldiramiz. Bemalol bog'lanishlaring mumkin.